Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Navbatdagi dastavka xizmatimiz Farg'onaga bo'ldi. 52-140ligini musofirdan turib zakaz qilishgandi. Mana bugun olib kelib ishlatib berdik. Chiroyli holatda. Aka qalay ishlayapti ishlashlari? Ko'ring-chi o'zingiz so'z isboti. Isichlari zo'rmi? Xudo xolasa mana 5 minut atrofida bo'ldi. To'kka suqqanimizga chiroyli holatda ishlab turibdi. Qo'lda kuydiradi xudo xolasa. Bu yerda ham gaz uzilib qolgan ekan. Shunaqa gaz uzilib qolgan joylar bemalol aloqaga chiqib olasiz. Ekrandagi telefon nomerlariga juda ham tezkor dastavka xizmatlarimiz. Bir kunda yetkazib beramiz xudo xolasa. O'zbekistonda barcha hududlariga dastavka xizmatlarimiz bor. Voha tomonga 2 kun, 3 kun, 2 kunda yetib boradi. Mana shu 50-140ligimiz 5 metrga 4 metr uchun uylar uchun mo'ljallangan. Bemalol isitib bera oladi. Ustiga kiyimlarni yoyib, bemalol quritib olsangiz ham bo'ladi. Ya'ni 20 kvadratda yaxshi isitadi degani bu. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarga like bosib qo'yinglar.